Uyga har yili turnalar keladi. Laylaylar, turnalar. Qurbaqani havasi keladi. Ular turib uchadi. Bu qurbaqa ucholmaydi. Bir kuni aytadi qo'shnilar, shuncha yil billamiz, men ham bir uchay, qanoting bo'lmasa nima qilamiz? Men bir narsa o'yladim. Ikkita cho'pni tishlaysizlar, men o'rtadan tishlayman. Shu bilan havoga ko'tarilaman. Yo'q, qurbaqani kallasi zo'r ekan. Qoyili, lekin og'zingizni ochmaysizda, ha, og'zimni ochsam pastga tushib ketaman deb hali qurbaqa yog'ochni tishlaydi, cho'pni ikkita turna bu yoqdan tishlab uchadi. Odamlar voy voy, qurbaqa uchyapti, bu kimdan chiqqan o'y, bu kimdan chiqqan fikr, man deyapti-da chidolmay. Pastga qarab og'alab ketdi. Jim ketaverganda maqsadiga borardi. Man dedi-da, man dedi. Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, man degan kuni zinadan pastga tushasiz.